Qalaysiz, Xoliqjon aka? Man guldayman. Siz qana? Yigitingiz telefonni ochib, kuchuk dahshatga yeb kelyapsizmi? Yo'q, lekin man yetmadim. Jinnimisiz? Man jinniman. Sevarani yaxshi ko'raman. Sevarani hammadan qizg'onaman. Telegramni ochganman, SMSlarni o'qiyman. Eng qalin dugonasi sanmi? Ha, man. Hamma gap ana o'shalarning ichiga bo'ladi kerak bo'lsa. Ey, man siz yasha bilmayman sensiz. Tushunyapsanmi? Xo'p, bo'pti. Yuring, asabiylashmang. Qanchadan qancha dugonalarim senga ishonib video tashlaydi. Sen hali o'qitib yuribsanmi? Ular o'qimaydilar. O'qidi-ku. Qachon bilasan? Voy, ustiga bosib tursang o'qiladi-ku. Man unaqa qilmayman. Yur bu yoqqa, yur bu yoqqa. Ayur. Yo'qot ana dugonangni. Nimaga o'zi bitta shu qoldi? Hamma dugonamni ayirib tashladingiz. Yo uni tanla, yo mani tanla. Menga umuman ham qizig'i yo'q. Dugonaboz bo'lsang, dugonaboz bo'lib yuraver. Emas. Kecha Telegramdan yigiti bilan nima SMS yozsa, sizga tashlab o'tirar ekan. Siz o'qib o'tirar ekansiz. Men bunaqasini ko'tarmayman. Ay, endi yaqinimda. Qozonga yaqin yursang, qarasi yuqadi. Haylo qara. Gul olib o'tiribdi. Gul olib o'tiribdi haylo. Yur bu yoqqa. Nima qidiryapsiz? Telegramga Saram Match degan Telegram kanaliga ulanganmisan, yo'qmi ko'ryapman. Ha, nima u? Mana yaqin atrofdagi bachalarga hozirgi qizlar lokatsiyasini tashlab beryapti, bachalar gul yuboryapti mana. Men u kanalda yo'qman. Bo'lmaysan ham. Agar o'sha kanalga bo'lgan kuning meni yo'qotgan kuning, tushundingmi? Kechiring. Ey, berakada, beraki. Sen o'zi gaplashib yurgan bachalar nechinchi? 2007. O'zingdan kichik bachalar bilan ana shunday gaplashib yuriysanmi? Sevib qoldim-da. Sevib qolding? Ey, uylanib uyiga aytmadi, birontasi hisob emas, tushundingmi? Bugundan boshlab sevarasan bilan yurmaydi ham. Yo'qot dugonangni. Yur oldinga. Oldinga tush. O'rtoqjon. Ey, tush oldinga deyapman. O'rtoq. Yo uni tanla, yo meni tanla. Kechiring. Yo'qol. Anmanach chikes nuri.